Jahon energiya iste'moli insoniyat taraqqiyotining ijtimoiy, siyosiy va iqtisodiy sohalari uchun o'ta muhim ahamiyatga ega bo'lgan resurs hisoblanadi. Yil o'tgan sayin dunyo bo'yicha ushbu resursga talab va ehtiyoj tobora ortib bormoqda. Xalqaro energetika agentligi ma'lumotiga ko'ra, 1990-yildan 2008-yilga qadar energiyaning o'rtacha iste'moli aholi jon boshiga 10% ga o'sgan. Shu bilan birga dunyo aholisi soni 27% ga ko'paygan. Mintaqalar kesimida oladigan bo'lsak, Yaqin Sharqda 170%, Xitoyda 146%, Hindistonda 91%, Afrikada 70%, Latin Amerikasida 66%, Amerika Qo'shma Shtatlarida 20%, Yevropa Ittifoqi mamlakatlarida 7%, jahon bo'yicha esa o'rtacha 39% o'sgan. Tahlillar shuni ko'rsatdiki, energiyaning katta qismi ishlab chiqarish rivojlangan mamlakatlar hissasiga to'g'ri keladi, chunki xom ashyoga nisbatan yakuniy mahsulotni tashish arzonga tushadi. O'zbekistonda ham energiya resurslariga ehtiyoj yildan yilga o'sib bormoqda. Ushbu ehtiyojni ta'minlashning muhim omili bo'lgan yoqilg'i energetika sohasini kompleks rivojlantirish va energiya manbalarini diversifikatsiya qilish bo'yicha keyingi yillarda keng ko'lamli ishlar qilindi. Shu bilan birga geologiya razvedka ishlari, investitsion loyihalarni amalga oshirishdagi samarasi zlik iqtisodiyot va aholini energiya resurslari bilan to'liq ta'minlay olmaslikka, neft-gaz sohasi korxonalarining moliyaviy holati yomonlashishiga olib keldi. Misol uchun, oxirgi 20 yil ichida respublikamizda tabiiy gaz qazib olish hajmlari 8% ga oshgani holda, mahalliy korxonalarning qazib olish hajmlari 29% ga kamaydi. 2008-2018-yillarda tasdiqlangan tabiiy gaz zaxiralari 4% ga qisqardi. Moliyaviy mablag'larning yetarli emasligi va moddiy texnik resurslarning tanqisligi natijasida 2017-2018-yillarda tabiiy gaz qazib olishning o'sishi bo'yicha prognoz ko'rsatkichlarining atigi 42% ta'minlandi. Respublika iqtisodiyoti va aholining energiya resurslariga ehtiyojini to'liq ta'minlash, neft-gaz sohasi korxonalarini moliyaviy sog'lomlashtirish, sog'lom raqobatni rivojlantirish uchun qulay sharoitlar yaratish, xalqaro tajribalar asosida zamonaviy raqamli texnologiyalar va boshqaruvning ilg'or usullarini joriy etish maqsadida mamlakatimiz prezidentining iqtisodiyot va aholini energiya resurslari bilan barqaror ta'minlash, neft-gaz sohasini boshqarish tizimlarini moliyaviy sog'lomlashtirish va takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Qabul qilingan qaror neft-gaz sohasini yanada rivojlantirishga yo'naltirilgan qaror bo'lib, buning natijasida avvalambor neft-gaz sohasidagi ayrim boshqaruv tizimlarini energetika vazirligiga, ya'ni davlat nomidan yagona davlat siyosatini olib boruvchi organ sifatida energetika vazirligiga beriladi. O'zbek neftigaz tizimi yangi qaror asosida 3ga bo'linyapti bugungi kunda. Birinchi qismi bu o'zbek neftigaz. Bugungi kunda faqat shu neft, gaz konlarini qidirib, ulardagi mahsulotni qazib chiqarib, qayta ishlab sotish bilan shug'ullanadi. Ikkinchi tashkilotimiz bu Ustransgaz kompaniyasi, ko'proq magistral gaz quvurlariga egalik qiladi. Bu degani bu davlat tashkiloti barcha ishlab chiqaruvchilarga teng huquq beradi magistral gazoprovodlarga ulanib, ular orqali o'zining mahsulotini tashishga. Uchinchi tashkilotimiz bu hudud gaz ta'minot deb nomlanyapti. Boshlang'ich ko'rinishida bu kompaniya barcha hududlardagi past bosimli gaz quvurlarini boshqarib, aholi va iste'molchilarga gaz yetkazib berish bilan shug'ullanadi. Buning natijasida shu sohada raqobat muhiti rivojlanib, bu yerlarga xorijiy investorlarni, mahalliy investorlarni jalb qilish imkoniyati tug'ilyapti. Bundan tashqari hududlarda, demak, hudud gaz ta'minot korxonasini ma'lum bir hududlarda, rayonlarda, shaharlarda yoki mahallalar bo'yicha xususiy operatorlarga berish imkoniyati yaratilyapti. Bu bilan, demak, yangi shu sohada raqobat muhitini rivojlantirish imkoniyati vujudga kelyapti. Xalqaro konsalting kompaniyalari va xalqaro moliya institutlari bilan birgalikda ishlab chiqilgan 2030-yilgacha O'zbekiston Respublikasi neft-gaz sohasini rivojlantirish konsepsiyasi ushbu qaror bilan tasdiqlandi. Ushbu investitsion dasturimiz 2030-yilgacha mo'ljallangan bo'lib, ushbu investitsion dasturda birinchi o'rinda geologiya qidiruv ishlarini amalga oshirishda chet el hamkorlarini jalb qilish, ya'ni dunyoga mashhur bo'lgan Sokkar, BP, Total, Eni, Mubadala kompaniyalarini jalb qilib, geologiya qidiruv ishlarini jadallashtirish bo'yicha ular bilan kelishuvlarga erishmoqdamiz. Hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi hududida 61 ta investitsion blok ajratilgan va mazkur bloklarda 23 tasida chet el investorlari faoliyat olib borishmoqda. Xususan 25 ta investitsion blok bo'yicha chet el investorlari bilan geologik o'rganish ishlari amalga oshirilmoqda. Ma'lum bir mushkulliklarga ega bo'lgan neft gaz zaxiralari katta chuqurliklarda yotgan bloklarda o'zlarining risklari
asosida ishlarni amalga oshirishni rejalashtirmoqdalar. Tarixdan ma'lum bir qancha quduqlarda gazni otilib chiqishi, fontanlar yuz bergan. Mana shularning natijasi o'sha mutaxassislar javobgarlikka tortilgan. Kavlaydigan mutaxassislarimiz o'sha javobgarlikdan qo'rqib, chuqur parmonash jarayonida katta bosim bilan kavlab, ularning fikrida kon ochish emas, javobgarlikdan qo'rqish bo'lgan. To'siqlar olindi. Mana shuni natijasida 2017-18-yilda 11 ta yangi kon ochildi. Qaror bilan Osiyo taraqqiyot bankining texnik ko'magida tayyorlangan O'zbek neft-gaz aksiyadorlik jamiyati boshqaruv tizimlarini takomillashtirish va samarali tashkiliy tuzilmasini shakllantirish taklifi ma'qullandi. Unda O'zbek neft-gaz aksiyadorlik jamiyati boshqaruv tizimida ortiqcha oraliq bo'g'inlarni qisqartirish, O'z Transgaz aksiyadorlik jamiyatini O'zbek neft-gaz aksiyadorlik jamiyati tarkibidan chiqarish hamda O'z Transgaz aksiyadorlik jamiyati ustav kapitalidagi O'zbek neft-gaz aksiyadorlik jamiyati ulushini Davlat aktivlarini boshqarish agentligiga berish, O'z Transgaz aksiyadorlik jamiyatining gaz ta'minoti hududiy filiallari negizida hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyatini tashkil etish va Davlat aktivlarini boshqarish agentligini uning aksiyadori deb belgilash ko'zda tutilgan. Juda ham katta islohotlar kutyapti neft-gaz tizimi. Bu birinchi o'rinda samarasiz bo'g'inlarni yo'qotish. Bugungi kunda biz qanaqa edi? Hamma konlarimiz bizda Qashqadaryoda, asosiy konlarimiz Qashqadaryoda joylashgan. Qashqadaryoda joylashgan konlarni neft-gaz dobicha neft-gaz qazib chiqarish degan tashkilotimiz Toshkentda turib boshqaradi. U o'zini ma'lumotlarini keyin O'zbek neft-gazga taqdim qilardi. Bu degani 3 bo'g'inli boshqaruv tizimi bo'lgan O'zbek neft-gazda. Hozir biz shuni to'liq yo'qotib, bir bo'g'inli boshqaruv bo'ladi. Ya'ni O'zbek neft-gaz bugun Qashqadaryoda ishlaydi. Har bitta konimiz, har bitta quduqlarimizdagi xodimlar bu to'g'ridan-to'g'ri O'zbek neft-gazni xodimi bo'lib hisoblanadi. O'ztransgaz aksiyadorlik jamiyatining asosiy vazifalari etib gaz transport tizimini bir maromda ishlatish, tizimga yangi zamonaviy texnologiyalarni joriy etish, tizimdagi xorijiy mutaxassislar tomonidan e'tirofga olingan gaz transport tarmoqlarini yanada rivojlantirish, ulardan samarali foydalanish, yerosti saqlash inshootlarini quvvatini oshirish, samarali foydalanish vazifalari belgilangan bo'lib, tizimga zamonaviy ilg'or avtomatlashgan texnologik boshqaruv tizimini joriy etish masalalari belgilab o'tilgan. Ushbu qaror bilan O'zbek neft-gaz tizim korxonalarining moliyaviy holatini yaxshilash ko'zda tutilgan. Shu bilan birga ushbu qaror bilan tizim korxonalariga yangi talablar qo'yilgan. Xalqaro standartlar bo'yicha hisobotlar tayyorlash 2024-yildan neft-gaz korxonalarini xalqaro birjalarida aksiyalarini chiqarish ko'zda tutilgan. Assalomu alaykum. Osiyo taraqqiyot banki O'zbekiston hukumatining energetika sohasidagi islohotlarini qo'llab-quvvatlaydi. O'zbek neft-gazning 3 ta mustaqil kompaniyaga bo'linishi eng ilg'or xalqaro amaliyotga mos keladi va Osiyo taraqqiyot banki buni to'liq-quvvatlaydi. Osiyo taraqqiyot banki O'zbek neft-gaz aksiyadorlik jamiyatiga hisobotlar shaffofligini ta'minlash, soliq intizomini mustahkamlash, ish unumdorligini va samaradorligini oshirishda yordam ko'rsatib kelyapti. Respublikaning gaz tarmog'i bosh loyihasini tayyorlash Osiyo taraqqiyot banki yordamida amalga oshiriladigan navbatdagi qadam bo'ladi. Mazkur loyihada gaz transportirovkasining asosiy muammolari va 2030-yilgacha sohaga investitsiya kiritishning ustuvor yo'nalishlari belgilab beriladi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Energetika vazirligiga Davlat aktivlarini boshqarish agentligi bilan birga 2 oy muddatda O'z Transgaz aksiyadorlik jamiyati O'zbek neft-gaz aksiyadorlik jamiyatini qayta tashkil etish bo'yicha tadbirlar rejasini tasdiqlash vazifasi belgilandi. Sohaga oid bo'lmagan aktivlarimiz bor. Ya'ni O'zbek neft-gaz shu paytgacha majbur bo'lgan bozorlar qurganmiz, chorvachilik komplekslarini barpo qilganmiz, sohaga oid bo'lmagan tekstil va boshqa ko'plab qurilishlarni amalga oshirganmiz. Bugungi kunda bularni hammasini xarajati bugungi qazib olayotgan gazimiz, qazib olayotgan neftimiz tannarxiga o'tiryapti. Shu qabul qilingan yangi qaror asosida biz hamma shu neprofilni aktivli deymiz, sohaga oid bo'lmagan aktivlarimizni Davlat aktivlarini boshqaruv agentligi orqali tashabbuskorlarga, tadbirkorlarga sotish mexanizmi qo'llanilyapti. Bu o'ylaymanki, bugungi kunda juda ham katta islohot. Bu bizga shu
aholiga va iste'molchilarga yetkazib berayotgan mahsulotlarimizning tannarxini pasaytirishga olib keladi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Energetika vazirligiga, Moliya vazirligi hamda Iqtisodiyot va sanoat vazirligi bilan birgalikda 2019-yil 1-oktyabrga qadar xalqaro moliya institutlari va xorijiy hukumatlarning moliya tashkilotlari hamda xalqaro konsalting kompaniyalarining texnik ko'magida neft-gaz sohasidagi yirik xorijiy kompaniyalar yoki xalqaro boshqaruv kompaniyalarida katta tajriba orttirgan menejerlarni O'zbek neft-gaz, O'z Transgaz, Hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyatlari rahbar lavozimlariga jalb etish bo'yicha takliflarni kiritish vazifasi belgilangan. Biz eskicha tizimni tark etib, butunlay yangicha kadrlar bilan ishlash tizimiga o'tishimiz kerak. Bu borada yangi normativ huquqiy bazani yaratishimiz kerak va eng asosiysi yetakchi xorijiy kompaniyalardan yuqori malakali menejerlarni o'zimizni sohamizga jalb qilishimiz kerak. Rossiya Federatsiyasi, Amerika Qo'shma Shtatlari va boshqa ko'plab mamlakatlarda uglevodorod xomashyosi ishlab chiqarish va zaxiralari hajmini oshirish vakolatli davlat organlarining vazifasi hisoblanadi. Moliyalashtirish esa davlat hisobidan amalga oshiriladi. Misol uchun, Rossiyada ushbu vazifalar tabiiy resurslar va ekologiya vazirligi zimmasiga yuklangan. Shundan kelib chiqib, mamlakatimiz neft-gaz sohasini takomillashtirish bo'yicha prezident qarorini ishlab chiqishda xorijiy tajribalar ham hisobga olingan. 2030-yilgacha O'zbekiston Respublikasi neft-gaz sohasini rivojlantirish konsepsiyasini amalga oshirish orqali 2021-yilga borib tabiiy gaz qazib olish hajmini 41.1 milliard kub metr, 2024-yilgacha 42.3 milliard kub metrgacha oshirish ta'minlanadi. Geologiya, razvedka va qazib olish ishlari uchun investitsiya jalb etish hajmi 2020-yilga borib kamida 1.2 milliard dollar, 2024-yilga qadar 1.8 milliard dollarga yetadi. Neft mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmlari esa 2024-yilga borib 2.1 baravarga o'sib, yiliga 3.2 million tonnaga, suyultirilgan gaz ishlab chiqarish hajmlari ham sezilarli darajada o'sib, yiliga 1.5 million tonnaga yetkaziladi. Bundan tashqari, ichki bozorda sotilayotgan muqobil energiya manbalarining ulushini gaz hajmining 15%ga yetkazish ko'zda tutilgan. Qabul qilingan qarorning talablariga ko'ra, endilikda davlat buyurtmachilari o'zlarining davlat xaridlari to'g'risidagi barcha ma'lumotlarni nafaqatgina korxonaning veb-saytlarida, balki davlat buyurtmachilari maxsus portallarida ham muntazam ravishda e'lon qilib borishlari talab qilinadi. Bundan tashqari, O'zbekiston Respublikasi Hisob palatasi hamda Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi ushbu jarayonni muntazam ravishda masofadan turib boshqarishi hamda boshqaruv natijalarini muntazam ravishda davlat xaridlari portaliga e'lon qilib borishlari talab qilinadi. Bir so'z bilan aytganda, ushbu qaror mamlakatimiz energiya resurslarini takomillashtirish bo'yicha muhim hujjat bo'ldi. Shu bilan birga, sohada rejalashtirilayotgan tub o'zgarishlar yaqin istiqbolda iqtisodiyot va aholining energiya resurslariga bo'lgan ehtiyojini to'liq ta'minlashga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir.